Men где-то 50 yildan keyin tug'iladigan bolalar uchun video qilmoqchiman. Ular hech qanaqa psixologik travmasi katta bo'lishliklari uchun. Agar sizni opa-odangiz где-то 90-yildan 2015-yilgacha tug'ilgan odam bo'lsa, biz qiyin davrda yashaganmiz deb sizni ish qildirishga undayotgan bo'lsa, вообще ishonmang. Umuman zo'r paytda yashashyapti. U paytlar sovuq edi desa ham ishonmang. Bu O'zbekistonda вообще sovuq, issiq unaqa kuchli bo'lmaydi haligi. Может, koronavirusda aytib berishim mumkin, ana shu paytlar qiynalganmiz. Hech ham hech kim qiynalmagan, mazza qilganmiz, hamma dam olgan. Maktablar ham dam olgan, zo'r bo'lgan. Keyin, может, Afg'onda xizmat qilganman deyish, yo'q, Afg'onda ham o'sha afg'onlar ham xizmat qilmay qo'ydi. U yerda pon tolibonlar, tolibonlar ham do'stimiz bo'lib qoldi. Mayli. Keyin urushda xizmat qilganman degan bo'lsa, O'zbekiston вообще urushgani yo'q. Katta ehtimol siz opa-odangiz nasha sotib Rossiyada ushalib olib, Rossiya Ukrainaga ketib yuborgan bo'ladi. Yaxshi niyat qilsa bo'ladi, odam o'ldirib ketgan bo'lishi ham mumkin. Ular O'zbekiston uchun urushmagan, точно.